Bizni kuzatib boruvchilar. Mana shaftoli ko'chatimiz. Patagoniya. Birinchi ishlov jarayoni. Ishchilar mana ishlashyapti. Kuzga shuni ko'chatlari xudo xolasa tayyor bo'ladi. Mana buni yonida nok ko'chatlarimiz bor. Mana gulini qarang, gulini. Mana bularni qaranglar. Chaman bo'lib gullab turibdi-yu hozirdan. Bularning ko'chatlari kuzga tayyor bo'ladi.